Assalomu alaykum. Ozodlik to'lqinlarida islom va musulmonlar eshitirishining navbatdagi soni. Eshitirishimizning o'tgan safargi sonida ko'tarilgan mavzu, ya'ni sunnatsiz islom va Qur'oniylar kimlar mavzuida berganimiz eshitirishdan so'ng ko'tarilgan mavzu yuzasidan bahs tug'ildi. Tinglovchilarimizdan ko'plab sharhlar keldi va bu mavzudagi eshitirishni davom ettirish ham taklif qilindi. Xususan, bu mavzuda fikrlarini tilga olgan tomonlar, demak, bulardan biri o'zbekistonlik yosh ahli ilm Abror Muxtor Ali va yana biri Turkiyadagi o'zbekistonlik jurnalist Kamoliddin Yo'ldosh o'rtasida bahslashish istagi tug'ildi. Ana shu istak va mushtariylarimizdan kelgan taklif, fikr, mulohazalar asosida bugungi eshitirishimizda tomonlarni bahsga chorladik. Demak, bugungi mavzu sunnatsiz yoki qisman sunnatsiz islom g'oyasi to'g'rimi, xatomi? Bu g'oyadan musulmonlar jamiyatiga qanday foyda yoki zarar bor degan masala. Bu mavzuni ko'tarilishiga sabab o'sha Markaziy Osiyoda paydo bo'lib qolgan o'sha 200 bandlik qo'llanma masalasi va o'sha ilmiy amaliy anjumanda bu qo'llanma va uni yozgan odamning o'sha Kamoliddin Yo'ldoshning nomi tilga olingani bizga shu mavzuni ko'tarishimizga turtki bo'ldi. Demak, bahsimizni boshlaymiz. Birinchi bo'lib savolni men Kamoliddin Yo'ldoshga bermoqchiman. Kamoliddin aka, islomda sunnatni to'liq yoki qisman rad etish mumkin, bu to'g'ri deyapsiz. Bunga qanday asoslaringiz bor? Rahmat. Birinchidan, biz ishlatayotgan atamalarni aniq va to'g'ri ta'rif berganimiz ma'qul, chunki eshituvchi va gapiruvchi nimani qasd etgani, nimani nazarda tutganini to'g'ri anglay olish uchun. Sunnat deya payg'ambarimiz alayhissalom o'z hayotlarida qilib o'tgan va boshqalarga amr etgan amallar tushuniladigan bo'lsa, bu islomga 100% muvofiq narsa. Chunki Allohning yuborgan payg'ambari Allohning yuborgan kitobiga zid narsani qilmaydi va boshqalarni unga chaqirishi ham aqlga sig'adigan narsa emas. Ammo muammo boshqa narsada. Vaqt o'tishi bilan payg'ambar alayhissalomning nomidan uydirilgan rivoyatlar bor o'rtada. Uydirilgan rivoyatlarni sahih hadislar to'plamlariga kiritilgan va ularning Qur'onga payg'ambarimizning asosiy missiyasiga, ya'ni insoniyatga Allohning kitobini yetkazish missiyasiga tamoman zid ekanligi ochiq va oshkor o'rtada. Ammo buni tan olib, bu muammoni hal qilish, yechish yo'lida harakatlar mana shu uydirilgan rivoyatlarni yoqlovchi kuchlar tarafidan juda qattiq qarshi olinyapti va ularni ilmiy bahslardan qochib orqadan yomonlash, ularni kofirga, zalolatga, aqli noqisga aylantirish uchun harakatlar bo'lyapti va bu bugungi davrgacha juda katta samara berib, ba'zi manfaatlarga xizmat qilib kelingan bo'lsa, bugungi 21. asrda bu texnologiyaning rivojlanishi davrida hech qanday samara bermasligi ham ayon. Chunki insonlar bir mahallaning yoki bir davlatning chegaralari ichida va'z nasihat qiluvchi mullalarning ta'siridan tashqarida internet orqali ulardan mustaqil ravishda boshqa manbalarga ham erisha olyapti va birgina uydirma rivoyatlar bilan insonlarni istagan chegaralarda tutib turishning imkoni tobora ozayib boryapti. Shuning uchun men shuni aytmoqchimanki, mana Abror Muxtor Ali suhbatdoshimiz muallifligida yozilgan bir maqola kelib tushdi meni qo'limga. U joyda meni shaxsimga qarshi ancha haqoratomuz narsalar yozilgan. Ularni aqli qosir, bularni orqasida siyosiy rejalar bor degan iddaolar bor. Men hozir suhbat davomida shuni ochiqroq ochib berishini istardim. Qanday siyosiy iddaolar bor? Kuchlar bizning orqamizda turibdi, agar turgan bo'lsa, va buni dalili qanday? Va agar dalili qo'lida bo'lmasa, bu dalilsiz birovga ayblov qilish islomda demaylik, bu kishining mazhabida qanchalik asosi bor? Men yana ham qisqa, yana ham londa qilib aytay. Bugungi sunnat nomidan aytilayotganlar hammasi 100% payg'ambarimiz alayhissalomning aytgani va qilganlari emas. Bu Qur'onga zid kelganligi uchun inson aqli salim, es hushi joyida bo'lgan odam buni qabul qilishi, hammasini qabul qilishi albatta mumkin emas.
tushunarli. Endi Abror akaga yuzlanaman. Birinchi savol. Islomda sunnatni inkor qilish mumkin emas, bu xato deyapti Abror aka. Abror aka marhamat, bunga qanday asoslaringiz bor? Xo'p, bismillahir rohmanir rohim. Alhamdulillah vassalatu vassalamu ala rasulillah va ba'd. Assalomu alaykum, qadrli bu dasturni eshitayotganlar. Barnoxon va boshqa meni opponentim Kamoliddin yo'ldosh salomatlikda mana bugungi suhbatimizni boshlab oldik. Menga berilgan savolga javob sifatida shuni aytamanki, islom dinini hozir mana Kamoliddin aka o'zlari tasdiqlaganidek, faqat Qur'onni oyatlarini o'zi bilangina tasavvur qilish imkonsiz. Bu ilmiy haqiqat va buni isbotlash uchun astoydil kirishilsa, astoydil vaqt kerak, joy kerak, muddat kerak bo'ladi. Shu bilan birga Kamoliddin aka yana tasdiqlayaptiki, Qur'onga uyg'un bo'lgan, Qur'onni tasdiqlaydigan hadislarni albatta aqli salim odam oladi, qabul qiladi, deyaptilar. Mana shu gap biz ta'kidlayotgan ahli sunna va jamoa mazhabi tariqati ta'kidlayotgan narsani asli hisoblanadi va hozir Kamoliddin aka ta'kidlagan uchinchi manhaj, uchinchi yo'l hadislarga kiritilgan zaif mavzu, to'qilgan narsalar bor degan gaplari bo'lsa, buni umumlashtirib xuddi Kamoliddin aka tushungandek tushunishlikni biz rad qilamiz. Sababi agar biz hadislarni inkor qilishlik insonni aqli salimi deb har bir odam o'zi stolda o'tirib kitob titkilab, mana bu hadis Qur'onga tushmayapti, mana bu hadis to'qilganga o'xshayapti, u to'qilgan deyishiga qo'y beradigan bo'lsak va buni qo'y berishlik natijasida bir ming yillar davomida chiqib kelgan radikal guruhlar islomni ichidan turib islomga qarshi katta katta ilmiy zarbalarni, zararlarni bergan jamoatlarning barchasi xuddi shu Kamoliddin aka fikrlayotgan fikrdagi odamlar bo'lishgan. Misollarni hammasini birma bir keltirish shart emas, man bittasini keltiraman, eshituvchi bundan xulosa chiqaradi degan umidda. Xavorijlar eng birinchi navbatda Hazrati Ali roziyallohu anhuga qarshi aynan oyatni o'zi bilan qarshi chiqishgan. Ya'ni aytishganki, Hazrati Ali Tahkim voqeasida o'rtadagi musulmonlarning urushini to'xtatishlik, tinchlik tarafdori bo'lib tahkim uchun ikkita odamni saylaganlarida ular kelgan va Hazrati Aliga qarab, "Sen Allohga o'zingni shirik qilyapsan. Inil hukmi illa lillah" deb Qur'ondan oyat keltirishgan. "Hukm faqat Allohga xosdir. Sen hukmni o'zing qilyapsan" deyishgan va Qur'ondan xuddi mana Kamoliddin aka qo'ygan uslub bilan tushunishgan va natijada xavorijiylik shu orqali yuzaga kelgan. Jahmiylar, qadariylar, jabariylar, hatto shiyalar ham, yana qaytib aytaman, barcha adashgan radikal guruhdagi barcha islom nomidan harakat qilgan adashgan toifalar Qur'ondan dalil olishgan, o'z aqllari bilan olishgan, aqllariga mos kelmadi deb ahli sunna va jamoaga tegishli bo'lgan asoslarni, usullarni inkor qilishgan. Shuning uchun ham men ta'kidlayman, Qur'oni Karimda naql sifatida 100 ga yaqin oyat bor payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning sunnatlariga ergashlik vojibligini, u kishini ikkinchi manba, Qur'onni asoslab beruvchi, Qur'onni bayon qilib beruvchi, Qur'onni qiroat qilib beruvchi, ba'zi o'rinlarda halol va harom qilishlik haqqi borligini payg'ambarga alohida berilgan to'g'risida oyatlar bor, bularga kirsak vaqtimiz yetmaydi. Endi aqliy dalil sifatida, aqliy dalil sifatida yana shuni aytishimiz kerakki, agar bir dorixonaga bir odamni qo'yib qo'yib, mana shu dorilarni hammasi sizga foydali insoniyatga bemalol sotavering desa, bu hech bitta aql ko'taradigan ish emas. Chunki u dorilarni qaysi kasalga, qaysinisi davo bo'lishligini bilish uchun albatta uni izohlovchi, bayon qilib beruvchi alohida bir ilm kerak. Biz agar o'sha dorixonadagi dorilarni Qur'on oyatlari desak, hadis shariflarini va ularni sharhlagan ulamolarning fikrlarini ularni izohlab beruvchi manba sifatida qabul qilamiz. Buni inkor qilishlik aql sifatida ham, ya'ni sog'lom tarix aql sifatida ham tan olinmaydi. Hozircha qisqagina mening gapim shu.
tushunarli. Rahmat Abror aka, rahmat Kamoliddin aka. Demak, birinchi savollarga javoblar olindi. Tomonlar o'z g'oyasini asoslovchi asoslarni keltirdi, ya'ni islomda sunnatni to'liq yoki qisman rad etish mumkin dedi Kamoliddin aka, o'z fikrlarini keltirdi va Abror aka bu narsa xato dedi va o'z asoslarini keltirdi. Endi tomonlarda bir-biriga savol berish imkoni bor va hozir Abror akaning fikrini eshitganimiz uchun Kamoliddin aka sizga yuzlanmoqchi edim. Abror aka o'z asoslarini keltirdi. Bu asoslardan kelib chiqib, u kishiga qanday savol bergan bo'lardingiz hozir? Marhamat. Savolim shu. Mana men sizga konkret aniq hadislardan keltiraman. Ibn Majjani mana shu 6 ta eng sahih degan hadislar to'plamidan bittasi Ibn Majjani to'plami. Shundaymi? Men sizga nomerlarini ham aytaman. 1944-chi hadis. Shu joyda aytiladiki, shunday bir oyat bor edi. Agar voyaga yetgan erkak boshqa bir ayolni sutini emadigan bo'lsa, unga mahramga aylanishi haqidagi oyat nozil bo'lgan edi va yana bir oyat bor ediki, zino qilgan kishilarni toshbo'ron qilib o'ldirish haqida oyat yozilgan edi va bu yozuv Oyisha onamizning to'shagini ostida edi. Bu hadisni aytibman. Payg'ambar alayhissalom vafot etganida biz u kishining dafni bilan avora ekanmiz, uyga bir uy hayvoni kirdi, masalan echki kabi, va uni yedi. Bu shu joyda savol chiqadi. Agar Qur'oni Karim Alloh tarafidan saqlangan bo'lsa, shunday oyatlar haqiqatda nozil bo'lgan bo'lsa, qani bugungi mushafda voyaga yetgan erkakning boshqa ayolni emib mahramga aylanishi va zinokorlarni toshbo'ron qilib o'ldirish hukmi? Marhamat. Abror aka, sizga savol. Bu hadis nafaqat Ibn Mujada, Tabaroniy Mujamul Kabirida ham kelgan, boshqa husnan musannaflarda ham kelgan. Hadis qabul qilish kriteriyalari bor. O'sha kriteriyalarni agar biz hozir Kamoliddin aka aytganidek qabul qilishimiz shart bo'lganligi uchun ham bu hadislarga o'ziga yarasha javoblarni bera olamiz. Yo'q, agar biz kriteriyalarni qabul qilmaymiz, faqat man Kamoliddin yo'ldoshman yoki man falonchiman, meni gapim bilan ishonasizlar, qolgani Qur'onga boshqa ma'nolarni hammasini aytganlar gapi puch deydigan bo'lsak, unda bahs ilmiylik doirasidan chiqib qoladi. Sizga aytgan hadis to'g'ri, aynan siz arabiy matnidagi ma'noni to'g'ri aytyapsiz. O'sha ma'noda hadis deb rivoyat qilingan, lekin hadis kriteriyasi bo'yicha ulamolarimiz har xil usullarni qo'yishgan. Muhaddis ulamolarimiz hadisni o'z asarlariga, ya'ni hadis to'plamlariga kiritishlikda bir necha usullarni oldilariga qo'yib olishadi. Ushlardan birinchisi matnni rivoyat qilayotgan sanad sohiblarini tekshirishadi. Ibn Mojada kelgan, Tabaroniyda kelgan, yana ba'zi rivoyat hadislarda kelgan bu hadisni roviylari orasida Muhammad ibn Ishoq degan shaxs bor. Bu shaxsni Imom Buxoriy, Imom Zahabiy, jarhi ta'dir bo'yicha, sanad bo'yicha shug'ullangan ulamolarimiz munkarul hadis degan. Munkarul hadis degani ta'rif mustalih hadis istilohchilarining ma'nosida bu odamlar o'zi yakka shunaqa gaplarni gapirib yuradi degani. Sal ko'proq qilib aytayapman men, soddaroq xalq tushunishi tilida. Bunaqa gaplarni boshqa sahih to'plamlardagi aynan shu ma'noda kelgan hadislarga solishtirsangiz, shu Muhammad ibn Ishoqni rivoyat qilgan hadislardagi matnlar sahih hadislardagi matnlarga zid kelib qoladi. Shuning uchun ulamolar bu hadisni botil deyishgan, hadis sifatida olib unga amal qilishlikni joiz sanashmagan va bu hadis Qur'ondagi rajim oyatlarini echki yeb qo'yganligiga dalolat qilmaydi deyishgan. Bu san'at ma'nosidagi gaplarni gapirgan ulamolar. Endi Kamoliddin akamizning bir gaplari bor. Muhaddislar faqat san'atga qaraydi, matnga qaramaydi, Qur'onga to'g'ri kelishiga qaramaydi deydilar. Balki bu ma'nodagi kitoblarni o'qilmagan bo'lsalar kerak. Aslini olib qarasak, muhaddis ulamolarimiz san'atdan keyin birinchi o'ringa matnni aynan aqli salimga, Qur'on oyatlariga, boshqa sahih rivoyatlariga to'g'ri kelish kelmasligini albatta tekshirishadi. Shuning uchun Muhammad ibn hozir tugatib olayin, Muhammad ibn Ishoqni munkarul hadis deyishliklarining sababi ham shu. Hadisdagi matn Imom Buxoriy, Imom Muslimdan rivoyat qilingan, aynan shu ummatni emizishlik va uni 5 taga tushirganlik to'g'risidagi hadisga rivoyat qilingan, lekin u joyda echki kirib Oyisha onamizni to'shagining tagidan qog'ozni yeb qo'ygan to'g'risida matn yo'q.
bu matn faqat o'sha roviylar ichida Muhammad ibn Isxoqqa tegishli va matndagi yana munkarlikdan, ya'ni aql qabul qilmaydigan narsalardan bittasi degan ulamolar oshonamizning uylari juda tor bo'lgan, payg'ambarimiz vafot toptirgan paytida o'tdi, ancha odamlar mashg'ul bo'lgan. U joyga echki kirishlik imkoniyati umuman yo'q vaziyat bo'lgan. Bu gapni gapirgan ulamolar hadisning matnini, qaytaraman, matnini ham munkar ekanligini mana shunaqangi yo'llar bilan isbotlashgan. Demak, Kamoliddin yo'ldosh akamiz aytayotgan va juda ko'p joyda bu hadisni takrorlab, mana hadischilarni razolati deb har joyda ko'rsatayotgan hadislar aslida botil hadis bo'lib chiqdi. Bu hadisni asosi suyunadigan darajada kuchli emas. Shuning uchun ulamolarning usuli bilan, muhaddislarning usuli bilan bu hadisni biz botil hadis deymiz. Bu bilan dalil. Demak, bu masalada Kamoliddin, men tushunishim bo'yicha bu masalada Kamoliddin yo'ldosh bilan Abror Muxtor Ali o'rtasida ziddiyat yo'q, chunki Kamoliddin aka zotan bu hadisni tan olmaydi. Abror Muxtor Ali ham bu marhamat. Ziddiyat shundaki, bugungacha bu toshbo'ron qilib o'ldirish amalda qo'llanib kelinyapti. Bugun mana o'tgan yili juda shov-shuv bo'lgan Farxunda voqeasi bor, boshqa voqealar bor. Butun dunyo musulmon ummatini tanqid qiladigan asosiy dalillardan bittasi. Bunaqalar juda ko'p. Men ataylab shuni keltiryapman. Ayollar xo'rlanadi, xo'rlanishidan bitta misoli toshbo'ron qilib o'ldirish, ammo buni bugungacha hech bir joyda ochiq shaklda tan olinmayapti. Ana shu sahih sitta, ya'ni eng sahih 6 ta hadis to'plami deganlarning orasida munkar hadislar, botil hadislar ham bor deb tan olishga jasorat biror bittasida ko'rinmayapti. Men shunchaki buni bitta misol deb aytdim. Boshqa misollar juda ko'p. Masalan, payg'ambar alayhisalomni Alloh qanday tanitadi? Sami'na va ato'na degan bir axloqini aytadi. Ya'ni eshitdik va itoat etdik Allohning amriga deb ta'riflanadi Baqara surasida. Hadislarga keladigan bo'lsangiz, butunlay boshqa. Hadislarda masalan, Me'rojga chiqadi, Alloh taolo u kishiga 50 vaqt namozni buyuradi, u kishi yo'q deydi, e'tiroz bildiradi, mayli deb yarmidan voz kechadi, yana e'tiroz bildiradi. Shunday o'rtada xuddi bozordagi tortishuvga o'xshagan tortishuvlar ketadi. Biz tanigan, biz iymon keltirgan payg'ambar alayhisalomning axloqi bunday emas. Biz buni fitratimiz ham, vijdonimiz ham qabul qilmaydi. Buxoriyda eng sahih degan Buxoriyda eng uzun hadislardan bittasi bu. Boshdan oyoqqacha Allohni tanitgan payg'ambariga tamoman zid. Abror aka, marhamat, siz nima deysiz va Kamoliddin yo'ldosh keltirayotgan asoslarga savolingiz bormi? Rajm haqidagi oyat haqida Imom Muslimda hadis kelgan. U joydagi hadisni agar sharhiga kirsak, vaqt ko'p kerak, bu imkoniyatimiz yo'q. Shuning uchun qisqa mazmunini aytsangiz va iloji boricha qisqa javob bersangiz, marhamat. Mazmunini aytamanki, Qur'oni Karimda nasx va mansux degan alohida uslub bor. Qur'on o'zi buni ta'kidlaydi. Biz bir oyatni nasx qilsak, undan yaxshirog'ini keltiramiz degan ma'noda nasx hukmlari bor. Shu nasxga tegishli bo'lgan mavzu bu va shu mavzular orasida nasxni ulamolar bo'lishgan, tartibli bo'lishgan. Ba'zi oyatlar bor, ba'zi vahiylar bor deylik, vahiy bor. Qiroati, tilovati Qur'onda turibdi, lekin hukmi nasb bo'lgan. Uni hukmiga amal qilinmaydi. Misol uchun, Alloh taolo Qur'on Karimda aytadiki, namozga mahz holatingizda yaqinlashmang deydi. Mana shu oyatlar hali ichimliklar, ya'ni mahz qiluvchi moddalar harom qilinmasdan oldin nozil bo'lgan. Bularni qiroati turibdi, lekin amal qilinmaydi. Ya'ni mahz qiluvchi ichimliklarni ichishlikka bu oyatlar dalil bo'lmaydi. Yana ba'zi boshqa ikkinchi nasx turi bor. Bu nasxda qiroati ham amali ham nasx bo'lgan oyatlarda aytiladi. Bular umuman ba'zi oyatlar bor, ularni o'sha qiroati ham nasx bo'lib, hukmi ham nasx bo'lib ketgan. Yana ba'zi oyatlar bor, ularni qiroati turibdi, ya'ni qiroati yo'q, lekin hukmi turibdi. Qiroati nasx bo'lib ketgan. Shundan bittasini mana Imom Muslimda bor rivoyat, qari keksa muhsin deydi, ya'ni uylangan erkak yoki uylangan ayol agar zino qilishsa ularga ularni toshbo'ron qilinglar degan oyat bo'lgan. Hazrat Umar roziyallohu anhu buni xutbada chiqib aytganlarki, men bu oyatni qo'lim bilan Qur'onga yozib qo'yardim-u, lekin o'sha ba'zi fikrlarni qildim deganlar buni
mavzusunga qarashsiz. Ba'zi fikrlari odamlarning gapidan qo'rqdim. Ya'ni siz gapingizdan kelib chiqadiki, hadislar oxirgi oyatni bekor qiladi va Umar odamlarning gapidan qo'rqqan odam, qo'rqadigan odam bo'lgan va boshqa bular hammasi tuhmat. Abror, bular hammasi tuhmat. Allohning oyati hech biri bekor bo'lmaydi. Buning ustiga hadislar ham Allohning oyatlarining hukmini bekor qilmaydi. Mabodo agar zinoni jazosi deydigan bo'lsangiz, mana Nur surasini 2-oyatida turibdi. Ochiq oydin, u joyda uylangan, uylanmagan, yoshi qari, yosh, u yerda istisno yo'q. Az-zaniya va zaniyata degan boshlanadi. Zino qiluvchi erkak va zino qiluvchi ayol va ular istisnosiz hammasiga mana shu tilovat qilib qiyomatgacha bo'ladi. U joyda toshvaron qurib o'ldirish ham yo'q. Ularni ya'ni boshqa turdagi bekor qilindi degan narsalar ham yo'q. Siz aytganingizdek boshqa savollar chiqadi. Agar bir hadis oyatni inkor qiladigan bo'lsa, u oyatni nima uchun inkor qilindi deb Qur'onda o'zida aytilmayapti. Nima uchun masalan mast qiluvchi ichimlik ichgan paytingizda namozga yaqlashmang degan bo'ladigan bo'lsa, nima uchun buni bekor qilindi degan oyat yo'q? Alloh taolo biror bir kalimada biror bir nuqsoni bormi? Ya'ni gap topolmay qolib bir joyda bir hukmni qilib turib, ammo uni tilovatini yashirib boshqa qilib turib, uni hukmi davom etiladigan. Bu aqli salim odamga ehtimol odamlar bunga ishonar. Ehtimol odamlar buni o'z manfaati yo'lida bir manipulyatsiya qilishi mumkindir, ammo bu intellektual problema chiqadi. Qanday qilib Alloh taolo bir tarafda buyurganini boshqa tarafda bekor qilyapti, ammo qayerda bekor qilganini biz bilmaymiz. Imom Muslimda kelgan hadis o'sha nahga tegishli dalillarni keltiriladi. Ba'zi ulamolar uni qabul qilmaydi. To'g'ri, sababi bu ya'ni rivoyatni uslublari bor. Tavotir deydi, ohod deydi, ba'zilar ko'pchilikdan rivoyat qilingan, ba'zilar oxsilikdan quvvatiga qarab oyatni inkor qila olmaydi deydi. Lekin biz kitoblarda o'qib turgan hadislar va Qur'on Karimdagi ma nansakh min ayatin aw nunsiha nati bi khayrin minha aw mithliha oyati ochiq oydin Kamoliddin akamiz aytayotgan gaplarini rad qiladi. Ya'ni biz biror oyatni nasx qilsak yoki esinglardan chiqartirsak, uni o'rniga albatta bittasini keltiramiz yoki undan yaxshirog'ini keltiramiz deyapti. Demak, nasx haqida oyat bor. Nasx ma'nosi bitta hukmni Alloh aytib, keyin boshqasini aytishi mumkin. Buni istidrojiy deydi. Sekin-sekin jamiyatni shunga o'rgatib borib, Alloh taolo 23 yilda shuning uchun Qur'onni nozil qilgan. Endi Kamoliddin akani aytayotgan fikriga ko'ra odamlarda tasavvur uyg'onishi mumkin. Qur'oni Karim kitob holatida Ka'bani ustiga tap etib tushgan degan tasavvur uyg'onishi mumkin. Unaqa emas, 23 yillik hayotga 23 yillik mobaynida Qur'oni Karim voqealikka aralashdi. Har bir voqeaga qarab tushdi. Ba'zan mana payg'ambar alayhisolatu vasallamning oldilariga kelib savol so'rash ko'payganda Alloh taolo alohida oyat nozil qildi. Aytdiki, payg'ambardan bir narsa so'raydigan bo'lsanglar, oldin o'zingizlardan bitta sadaqa qilib qo'yinglar ko'chaga ozgina. Ya'ni ehson, sadaqa qilinglar, keyin payg'ambardan narsa so'ranglar degan oyat nozil bo'ldi. Hazrat Aliyan rivoyat bor, shu oyatga bitta man amal qilganman, boshqa hech kim amal qila olmagan deganlar. Sababini so'rashganda bu oyat o'sha tushgan paytida 10 dirhamga yaqin pullarini maydalab 10 marta savol so'rab olganlar. Va keyin bu oyat nasx bo'lgan, ya'ni bekor qilingan hukmi. Payg'ambardan borib bir narsa so'rasa pul ber degan gap to'xtatilgan. Va hozir Kamoliddin aka e'tiroz bildirayotgan aqliga to'g'ri kelmaydi, intellektga to'g'ri kelmaydi deyishliklarini o'zi inkor teoriyasi deyiladi. Ya'ni har qanaqa narsani inkor qilib turaverishlik. Bunga asos so'rash kerak, asos so'rang. Agar biz javob bera olmay qolsak, biz aytayotgan asoslar sizni aqlingizga to'g'ri kelmayotgan bo'lsa, buni faqat inkor teoriyasi bilan inkor qilish to'g'ri emas. Boshqalarning aqliga to'g'ri keladi. Keyin yana bir joyda ba'zi gaplarni ko'p qaytarilyapti, monopoliya degan narsani. Insoniyatga Alloh subhanahu va taolo aql berdi. Xususan ko'pchilik jamoatni bu gap bilan aqliga tuhmat qilmaslik kerak. Chunki bitta odamning gapiga odamlar ko'r-ko'rona ergashib ketavermaydi. Insoniyat xalq xususan dono bo'ladi va u ilmga, mantiqqa albatta ergashadi. Kimnidir monopoliya qilishlik musulmon ulamolarini shariatdagi haqqi emas. Shuning uchun ham ijtihod haqqini faqat men ijtihod qilaman, qolgan birortanga ijtihod haqqi yo'q degan gapni ulamolar qoralaydi. Bu gap to'g'rirog'i o'sha ortodoksal
musulmonlarga qarshi radikallardan yoki bilaks orientalistlardan qilingan hujum oqibatida bo'lgan. Buni Yevropada katolik cherkoviga qarshi bu lug'atlarni ishlatishgan, o'shani endi musulmonlarni ichiga tashlashyapti. Abror aka, vaqtimiz Abror aka. Aynan ilmiy nuqtai nazardan bu bahs juda uzun bahs, juda katta bahs. Siz ikkingiz ham ijtimoiy tarmoqda juda faolsiz, balki bu bahsni ilmiy jihatdan u yerda davom ettirasiz. Hozir boshqa masalaga kelsak. Aynan shu masalani bugun ko'tarilishi va xususan O'zbekistonda bu o'sha bugungi O'zbekiston bugungi jamiyatga, ayniqsa musulmonlar jamiyatiga xavfli deya ko'tarilishi va ikkinchi tarafdan mana kam oldin yo'ldosh avvalgi suhbatida bizga aytganday, aksincha bu O'zbekistonga hozir bir najot keltiruvchi g'oya degan fikr bor. Endi masalani shu bugungi ijtimoiy siyosiy ahamiyatini gaplashsak va men shu navbatdagi savolni Kamoliddin akaga bermoqchi edim. Kamoliddin aka, siz Markaziy Osiyoda katta bo'lgansiz, mana Markaziy Osiyo traditsionniy an'anaviy ravishda bu o'sha Hanafiylik mazhabiga e'tiqod qilib keladigan bir mintaqa. Siz u g'oyadan voz kechib hozir mana O'zbekistonda Qur'oniylar deb nom berilgan g'oyaga o'tdingiz, ya'ni sunnatning bir qismini tan olish, Qur'onga mos qismini tan olish, Qur'onga mos bo'lmagan qismini inkor qilish. Bundan bugungi musulmonlar jamiyatiga nima foyda bor deb o'ylaysiz? Marhamat, qisqa lo'nda javob bersangiz. Birinchidan, Abu Hanifaning qoldirgan merosiga, u kishining tutgan yo'liga ergashayotgan tariqatlar emas bu tariqatlar. Bu tariqatlar Esr davrida kommunist rejim tarafidan, KGB tarafidan ruxsat berilgan ba'zi faoliyatlarni qila olish salohiyatiga ega xolos. Eng katta dalili shuki, Abu Hanifa o'z davrida, hatto Payg'ambar alayhisalom ham, sahobalar ham o'z davrida keltirgan asosiy yangiligi zolimlarga qarshi kurash edi va Payg'ambar alayhisalom o'z davrida ana shuni kurashni olib bordi, sahobalar ham olib bordi va xususan Abu Hanifa rahmatulloh alayhi ham o'z davrida ham Ummaviylarga ham Abbosiylarga qarshi mujodalani, kurashni eng old saflarida bo'ldi. Hattoki umrining oxirida zindonda o'ldirildi, zaharlanib. Ammo u kishining nomidan tuzilgan mazhablarda buning biron bittasi yo'q. Tamoman aksiga u joyda uqtirilgan narsa shuki, rahbar boshqaruvchi qanday zolim bo'lsa, fosiq bo'lsa ham, u kishi hech qachon lavozimidan chetlatilmaydi. U kishiga itoat vojib, hattoki farz deganlar ham bor. Bu qurilgan mazhablar bugungi funksiyasiga ko'ra ana shu xizmatni bajaradi. Ya'ni mavjud status quo'ni, mavjud rejimga itoatni saqlab davom ettirish. Endi bu Qur'on filtridan o'tkazib, Qur'onga muvofiq kelmagan xurofot va bid'atlardan voz kechish degani, bu nafaqat ijtimoiy siyosiy, balki axloqiy tarafdan ham musulmonlarni asliga qaytarishiga kichkina bo'lsa ham bir xizmat bo'ladi. Va bugungi paydo bo'layotgan muammolar, mana IShID deysizmi yoki shunga o'xshagan boshqa radikal guruhlarning kelib chiqishini asl sababi mana shu tarix mobaynida uydirilgan va Imom Abu Hanifaga yoki boshqa mazhab peshvolariga nisbat qilingan rivoyat va fatvolardan asoslanadi. Masalan, IShIDni qilayotgan ishini ko'radigan bo'lsangiz, ular o'zlaricha yangi biror narsa uydirayotgan yo'q. Tamoman aksincha, bugungacha Ahli Sunna val Jamoaning fiqh kitoblaridagi fatvolarni amalga oshirmoqda. Masalan, fiqh kitoblarida asirlar bo'limi bor. U joyda to'liq bugungi IShIDni qilayotgani tasvirlangan. Ayollarni joriya olish, ularni sotish, ularni nikohlaganda mahrini o'ziga olib qolish, chunki bir chorva hayvoni o'rinda ko'riladi. Ularni qatl etish, nikohsiz u jinsiy aloqa qilishning ruxsatligi va hokazo hokazo. Bugun IShIDga qarab qanday odamlar jirkanayotgan bo'lsa, bularning teorik nazariy asosi mana shu mansab nomidan uydirilgan kitoblarda. Meni aytayotgan g'oyam mana shuni qutulish uchun, xalos bo'lish uchun islomning asliga qaytish kerak, Qur'onga qaytish kerak va Qur'onga muvofiq kelmagan narsalardan tamoman voz kechish kerak. Bo'lmasa mana yuz yillardir O'rta Osiyo to ruslarning, to boshqalarning istilosi ostida juda qoloqlikda kelayotgan bo'lsa, bundan keyin yana yuz yillardir mana shu qoloqlikda davom etaveradi. Tarixda O'rta Osiyoning yuksalishi mana shu islomga to'g'ri va sog'lom amal qilgan davrda bo'lgan, undan oldin ham, undan keyin ham tanazzul bo'lgan, uni sababi ham shu.
Allohning kitobidan uzoqlashib. Lekin Kamoliddin aka, mana joriyalar masalasi dedingiz. Hozir butun dunyoni o'ylantirib turgan masala o'sha Iroq va Suriya hududidagi o'sha Yazidiy qizlari, boshqalar. Bular faqatgina o'sha fiqhning usul kitoblarida, fiqh kitoblarida emas, balki bu Qur'onda ham bor-ku Kamoliddin aka. Hozir asosiy muammo shunda bo'lyapti-ku. Qur'onda joriya degan qul olib sotish degan narsalar yo'q. Vaholanki nimada tarjimalarda buni hammasini buzib tarjima qilgan o'z davridagi joriy ijtimoiy siyosiy vaziyatga moslashtirib turib. Joriyalaringizni halol qilib qo'ydim degan oyatni men eslayapman-da, adashmasam Niso surasida edi shu. Siz o'zbekcha tarjimalarga qaramang. Qur'on o'zbekcha tushmagan. O'zbekcha tarjimalarga qarasangiz, u ayollarni ur kaltakla degan ruxsat ham bor. Ana Niso surasi 34-oyatda mana Muhammad Sodiq, Muhammad Yusuf rahmatlik tarjimalariga qarasangiz, urlaring degan, kaltaklashga ruxsat beradi. Alauddin Mansurning tarjimasida ham shu. Vaholanki payg'ambar alayhissalom bunaqa mesaj olib kelishidan oldin ham zotan ayollar eng xor maqomda edi. Ularni urush, kaltaklash uyoqda tursin, sotardi bir-biriga, hattoki merosi yo'q edi. Eri o'lsa boshqasiga, shunchaki bir jahiliyat davri edi. Jahiliyat davri edi va ayollar uchun haqiqatda juda ham og'ir va ularning hech qancha huquqi yo'q edi, biz buni eslaymiz. Lekin Qur'on oyatlarida ham ayollar masalasida, joriyalar masalasida, nafaqat biz o'zbeklar tarjimasida, Krachkovskiylarda ham aniq, ruscha tarjimalarda ham aniq aytilgan, joriyalaringizni halol qilib qo'ydim. Yo'q, bu masala biz hozir biz teologik bahsga kirishmoqchi emasmiz, menda bunga yarasha ilm yo'q, lekin men aytmoqchimanki, bugun radikal musulmonlar, xususan islomiy davlat safidagi musulmonlar qilayotgan harakatlar bu Qur'onga zid bo'lmagan harakatlar, ba'zi harakatlari. Joriyalar masalasi, asrlar masalasi yoki kimlarnidir kofirga chiqarish masalasi, bu nafaqat mazhab bilan bog'liq bo'lgan masala, bu bevosita o'sha fundamental kitob bilan bog'liq, o'sha kitobimiz bilan, o'sha asosiy g'oya bilan bog'liq bo'lgan masalalar bor va e'tirozlarni ko'pi shunga qaratilyapti hozir bir tarafdan. Yo'q, bu joyda bilasizmi, bu joyda har bir mazhab o'zidan boshqani hammasini adashgan kofir zindiqqa chiqaradi. Mana to'rttala mazhab tarix bo'yicha bir-biri bilan urushib kelgan, bir-biriga namozda orqasida ergashmagan. Shunday davrlar bo'lganki, Ka'bani to'rt tarafida to'rtta imom, to'rtta mazhab bir-biriga iqtido qilmasdan namoz o'qib kelgan. Bu endi undan oldin juda ham ko'p bo'lgan, Zaydiylar bo'lgan va hokazo. Bu Misrdagi Sultan Beybars bularning hammasini to'plab to'rttan qolasa qolganing hammasi taqiq deganda hammasi keyin yo'q bo'lib ketgan. Bu bular ma'lum. Yana keling bugungi holatga qaytaylik. Bugun ham masalan IShIDga qaraydigan bo'lsangiz, IShID faqat bizga bay'at bersang sen musulmonsan, bo'lmasa kofirsan deydi. Bu qayerdan oldi? Boshqa mazhablarda ham xuddi shu. Masalan, mana Abrorga savol berishimiz mumkin. O'zbekistonda ahli Abu Hanifa shu mazhabga mansub bo'lmay, boshqa mazhabga mansub bo'lsa, u kofir hisoblanadimi? Adashgan hisoblanadimi? Yoki u ham konstitutsiyaga ko'ra tamoman barcha huquqlardan foydalana oladimi? Bo'ldi, men bo'lmasa sizning savolingizga bu javob beraman, men Kamoliddin aka hozirgi savollariga qisqa javob beraman. Mazhablar orasida, masalan, Shofiy mazhabi, Maliki, Hanbali, Abu Hanifa, Hanafi mazhablari, Alloh hammalaridan o'zi rozi bo'lsin, o'tganlaridan bu mazhab ulamolarimizga Alloh taolo uning rahmatini yog'dirgan bo'lsin. Bularda bir-birini oralarida usuliy ixtiloflar yo'q. Ya'ni usuliy deganda asl Qur'on sunnatga muvofiq bo'lgan ochiq oydin matnlarda ixtilof yo'q. Shuning uchun ham bu mazhablarning to'rttalarini ahli sunna va jamoa mazhabi deyiladi, bularda ixtilof yo'q. Hozir Kamoliddin aka aytayaptiki, bular bir-birini o'ldirardi, hatto Ka'bada to'rt tomonga turib namoz o'qirdi deyaptilar. Aqli salim haqida gapirayotgan insonni bunday ziddiyatga tushishligini men tasavvur qila olmayapman. Bir-birini o'ldiradigan jamoatlar Ka'bada qanaqa bir-birini yonida namoz o'qishi mumkin? Bu alohida masala. Endi Hanafi unga alohida to'xtalamiz. IShIDni men hozir IShID haqida gapirib beraman. Suriyada shiya bo'lgani uchun musulmon sunniyni o'ldiryapti, sunniy bo'lgani uchun shiyani o'ldiryapti. Ko'chada to'xtatib. Qarang, Kamoliddin aka, Kamoliddin aka. Kim keldi chiqardi buni? Tepadagi kimlari bo'lmasa. Kamoliddin aka, siz savol O'rtoqlar, men sizlarga eslatib qo'yay, bizga o'sha Shvetsiyadan Muhtin aka bog'lanishga muvaffaq bo'ldik, avvaliga bog'lana olmayotgan edik. Hozir u kishi bizning suhbatimizni qaysidir daqiqasidan boshlab eshita boshladilar. Lekin hozir tomonlar vaqtini tugatib olsin, u kishiga ham so'z beramiz. Abror aka, marhamat.
Meni vaqtim mo'qiyasizlar lekin meni vaqtim bir talab qilaman. Menga 5 minut beringlar. Abror aka, marhamat. Xo'p, demak, mazhablar o'rtasida bu O'zbekistonda bo'ladimi, Tojikistonda bo'ladimi, Turkmanistonda bo'ladimi? Kim qaysi mazhabda bo'lsa yashayapti? Ming yillar davomida bir-birlari bilan ahl inoq yashab kelishyapti. O'rtalarda bo'lgan mabodo siyosiy ma'nodagi janjallarni, rivoyatlarni ko'rsangiz, hammasi johillar tomonidan bo'lgan. Johil aqli qosir o'sha botil toifalar tomonidan qilingan. Lekin ilm ahllari hech qachon o'zaro mazhablar orasida ixtilofni unaqangi bir-biriga dushman, kofir sanaydigan darajada bo'lmagan. Kamoldan aka, ochiq savollarga ochiq javob beraman. Bizning O'zbekistonda boshqa mazhabdagi odamlarni kofir deb aytmaymiz. Hattoki biz ahli sunna va jamoa ulamolari kufrga dalolat qiladigan matnlar yaqiniy bo'lishligi asosiga amal qilamiz. Shuning uchun shiyalarni mutlaq kofir deyishlikka ham qarshimiz. Endi IShIDni voqeasiga, IShIDni kelib chiqishiga qaraydigan bo'lsak, Kamoldin aka, e'tiborni fiqhga, Hanafiy mazhab fiqhidan olib, shu matnlardan olib ishib chiqdi o'rtaga, jo'rlarni jo'rlarni olyapti, odamlarni o'ldiryapti deydilar. Bu asli unday emas. Buni ilmiy asosi IShID kabi shunaqangi radikal guruhlarni yuzaga chiqishligi aynan Kamoliddin akani qo'ygan uslubi asosida kelib chiqyapti. Ya'ni Qur'onga har kim o'z ma'nosida, o'zi kallasidagi fikr bilan amal qilsin degan ma'noda kelib chiqyapti. IShIDni bugungi kundagi eng katta IShIDni buni endi hukmini eshituvchilar beradi, mayli xulosaga kelmay turaylik. IShIDni eng katta shiorlardan bittasi "Faman lam yahkum bima anzalalloh fa ulaika humul kafirun." Ya'ni kimdakin bas, kimdakin Alloh nozil qilgan narsadan boshqa bilan hukm qiladigan bo'lsa, ana o'shalar kofirlardir deyapti. Buni mujtahid ulamolarining fikrlarini ham ortiga otishyapti. Bu sohadagi mutaxassislarning fikrlarini ham orqaga otishyapti va ular o'zlari bir jamoat tuzib, biz Qur'onni o'zimiz anglaymiz, salaflardek anglaymiz, Qur'on qanday bo'lsa shunday anglaymiz. Demak, O'zbekistonda yashayotgan odamlar, Turkiyada yashayotgan odamlar, dunyoni hamma joyda yashayotgan odamlar biz uchun kofir degan hukmni ular ta'limotni noto'g'ri yo'nalishidan olishyapti. Ular Qur'ondan dalil qilyapti, Qur'ondagi oyatlardan dalil qilyapti. Shunday ekan, oldimizga bitta maqsadni qo'yib olib, o'shani isbotlashlik uchun ba'zida fiqhga, ba'zida hadisga, ba'zida ulamolarga tosh otishimiz to'g'ri emas. Biz matnni, teologiyani o'zi bilan gaplashishimiz kerak, shaxslar bitta bizga muhim emas. Xo'p, nega mana Kamoliddin yo'ldoshga tosh otyapsizlar? Fitnaga ilingan, men hozir sizni iqtibos keltiryapman. Zalolatga moyil jaholat sohiblari. Xo'p, nima edi? Shunga o'xshagan orqasida siyosiy kuchlar. Xo'p, Kamoliddin yo'ldoshning orqasida qanday siyosiy kuch bor va sizda qanday dalil bor bu haqda? Bunga javob beraymi yo? Siz menga qarshi yozgansiz va men sizdan buni javob olishga haqqim bor. Birinchi albatta, Kamoliddin aka, sizga javob beraman men. Xohlasangiz hozir og'iz aka ham javob beraman, xohlasangiz yozmay ham javob beraman. Bu gapni gapirganda javob beraman. Hozir kakras shu bahsni o'zi mana shu nuqtasiga kelayotgan edik. Lekin agar sizlar ruxsat bersanglar, men Muhiddin akani ham bir suhbatga tortsam, u kishi bas qaysidir daqiqasidan boshlab eshita boshladilar, mavzudan xabari bor. Bir og'iz u kishini umuman mavzuga munosabatini so'rasak, siz ikkingizning pozitsiyangizga emas. Muhiddin aka, mayli, yaxshi bo'ladi. Muhiddin aka eshityapsizmi bizni? Ha, eshityapman. Demak, men hozir mana shu bahsni shu nuqtasigacha qarab eshitib bitta fikrga kelyapman-da. Umumiyatli olganda, Kamoliddin yo'ldosh aytayaptiki, Qur'onga mos kelmagan sunnatlarni tan olmaymiz, Qur'onga mos kelgan sunnatlarni tan olamiz, deyapti va bundan maqsadni shunday ifoda qilyapti. Ya'ni, o'sha Qur'onga mos kelmagan yoki sahihligi tasdiqlanmagan yoki sahih bo'lsa ham aslida Qur'onga to'g'ri kelmagan ba'zi hadislarga tayanib olib, ahli ilmlar qanaqadir usullar asosida, qanaqadir bir nima deydi, o'zini bir ijmolari asosida bir qaror chiqarib olgan va musulmonlarni o'sha qaror doirasida masalan ergashtirib ketyapti. Bu aytaylik o'sha O'zbekistonda o'tgan safar suhbatda aytganida nima deydi, tasdiqdan o'tgan proyekt deb ta'riflagandingiz-a Kamoliddin aka Hanafiylar mazhabini. Va bu mazhab o'sha musulmonlarni boshqarish uchun hukumatga qo'l kelyapti degan fikrni aytdi.
va Abror aka ham bu masalada o'z fikrini aytdi. Ya'ni bu sunnatni qisman yoki to'liq inkor qiluvchilar faqat o'zini aqliga tayangan holda hukm chiqarib, ahli ilmlarni maydondan tushirmoqchi va buning orqasida ham qanaqadir siyosiy proyekt bor va bu ham o'z navbatida qanaqadir siyosiy rejimlarga yoki qanaqadir bir kuchlarga xizmat qilinyapti, xizmat qilyapti bu g'oyaga ergashganlar degan bir ikki tomon bir-birini qariyib, bir-biriga yaqin mazmunda ayblamoqda. Shu masalani shu shaklda bugun paydo bo'lishiga sabab nima sizningcha, Muhiddin aka? Xo'p, bu islom olamida bo'lgan turli oqimlar bizni o'lkamizga ham bu, ya'ni musulmonlarni bir-biri bilan aloqasini ortishib, masalan, Kamoliddin Turkiyada boshqa internet va boshqa vositalar orqali xabardor bo'lishi orqali kirishi tabiiy edi, lekin bu shaklda kirishini kutmagandim. Ya'ni bu juda ham bir marginal, juda bir islom ummatini katta bir qismi, jumladan intellektual qatlamining katta bir qismi orqa tomonidan juda ham bir asossiz, sayoz bir fikrni O'zbekistonga bujalik kezib kelishini hali kutmagandim. Bizda ikkita muammo bor. Bir muammo hozir Kamoliddin ko'tarayotgan muammo, ikkinchi bir muammo bor. Haqiqatan hadis to'plamlarining ichida o'sha kriteriyalar asosida yoki kriteriyalarni ma'lum bir hadisga tatbiq etayotganda kamchilik o'laroq haqiqatan hadislarni klassifikatsiyasida hozirgacha ijtihod qilish mumkin va ular nuqta qo'yilmagan ish deyishimiz mumkin katta bir qismida. Bu birinchi muammo, ya'ni bu ham muammoni bir turi, chunki bizda ba'zan o'sha rivoyatlarni ba'zilari haqiqatan sahih bo'lmasdan yoki ko'rinishi sahih bo'lgan bilan boshqa bir qancha ko'plab rivoyat qilingan matnga qarshi keladi yoki oyatga. Shu nuqtai nazardan hadislar ichidagi islomni o'zi ichki, ya'ni bir o'sha ichki mexanizmda faoliyat yuritish mumkin bo'lgan qismi bor, buni tan olinadi. Shu yerda ya'ni Kamoliddin bilan nuqtalar balki ketishadi, lekin bu kishi keyin undan keyin tepaga chiqib turib butunlay bir yangi dinni taqdim etishga urinishi endi bu ya'ni endi akalar bu yana o'sha ilmiy asoslarga qarab qadalyapti, lekin men Kamoliddin aka ko'targan bitta nuqtaga to'xtalmoqchiman. Sizga ayniqsa shu tinglovchilardan ko'p keladigan savollardan bittasi, masalan, Qur'on tarjima qilingan, tafsir qilingan, tan olingan hadis o'zbek tilida yozilgan sharhlari bilan bor. Shuni o'qib oddiy musulmon o'zi xulosa fikr chiqarishi mumkin-ku. Lekin bizda, masalan, ahli ilmlar musulmonlarni asosan fatvoga murojaat qilishga targ'ib qiladilar va hamma masalalarda musulmonlar masjidga borar ekan, avvalo imomga murojaat qiladi va u nima desa shunga amal qiladi. Bu o'z-o'zidan o'sha musulmonlarni o'zini ilmga rag'batini pasaytiradi. Birinchidan, ikkinchidan ularni erkin fikrlashini pasaytiradi. Balki bo'g'adi ba'zi mamlakatlarda, masalan, Afg'oniston, Pokiston misolida oladigan bo'lsak, fatvo imomning og'zidan chiqqan gap muhimroq va u birinchi manbadek ko'rinadi ba'zi hollarda. O'sha toshbo'ron masalasini Kamoliddin yo'ldosh masalan ko'tardi. Ahli ilmlarni o'sha monopoliyasi degan mavzu ham ko'tarildi. Shu muammoda jon bormasmi, Muhiddin aka? Yo'q, bu biroz o'zgartirilgan muammo. Siz xuddi tabiblarga o'zingiz, ya'ni sizga umumiy bir kundalik ishlatishingizda qachon shamollaysiz, qachon nima qilishlarini o'zingiz eplaganingiz va ayni paytda mutaxassis bo'lmasangiz borib istagan dorini mana bu yerga foydali deb turib yeyishingiz bilan o'zingizga o'zingiz saraton kasalligini yoki halok bo'lishingizga sabab bo'lishingiz imkoni bor kabi xuddi shunday mutaxassislarga murojaat etiladi. Inson din masalasiga kelganda ancha ehtiyot bo'lish kerak va meni bitta narsada Kamoliddinga qo'shilaman. Agarchi u kishi buni bo'rttirmasa ham, aslida o'sha islomni tushunayotgandagi islom shariati, fiqhi ruxsat bergancha ijtihodni, pluralizmni hayotda, akademik hayotda mutaxassislar, o'sha soha mutaxassislari sifatida o'sha yo'lga qo'yilishligi albatta bizni ishimizni yengillatadi. Chunki bizda o'sha muammolardan biri ko'plab qarashlar joiz bo'lganda ham bir qarashni olib olib qolganlarini majburlashlik albatta bu ya'ni bizni tor ko'chaga olib kiradi. Bundan bizga hech qanday foyda yo'q. Mana shu narsaniga bunga O'zbekiston hozir ya'ni bugun tayyor emas, lekin shunga zaminlar yaratilishi kerak. O'sha yerdagi islom universitetlariga haqiqiy ma'noda universitet bo'lishligini ta'minlanishi kerak va bosqichma-bosqich bizda ham
islom fiqhi mutaxassislari va ularning turli qarashlari jamiyatda musulmonlar hayotida aks etadigan pog'onagacha chiqib kelishimiz kerak. Masalan, Malayziyada shunga erishilgan, arab olamining ko'pida shunga erishilgan. Shuning uchun bir muftiy, bir shayx hammani bir tomonga adashgan paytida ergashib keta olmaydi. Har bir shayx, har bir yozuvchi, har bir ulamoning fikrini yana o'sha dalillar orqali savol ostiga olish mumkin va bundan kim yutadi? Albatta, jamiyat yutadi, musulmonlar yutishadi. Bunga erishishni esa albatta O'zbekistonda hozirgi olib borilayotgan siyosat liberallashish kerak. Ushardagilar anglab yetish kerakki, musulmonlar ya'ni bu muammolarni kuch bilan yechib bo'lmaydi. Bunga aql bilan, ilm bilan yondashish kerak va o'sha bosqichma-bosqich beriladigan erkinliklar orqali erishilgan ham bu osoyishtalik, tinchlik ana u turadigan osoyishtalik bo'ladi. Lekin kuch bilan odamlarni faqat boshini ya'ni ko'tarishga imkon bermasdan saqlanadigan tinchlik har qanday lahzada, har qanday kutilmagan voqeada destruktiv kuchlar tomonidan manipulyatsiya qilinishi mumkin bo'lgan va portlashi mumkin bo'lgan holat bo'ladi. U bu portlashdan hamma zarar ko'radi. Bundan buni hech bir O'zbekiston, O'zbekistonliklar uchun yaxshilik istaydigan kishi albatta bunday ishni bo'lishini istamaydi. Muhiddin aka, rahmat. Demak, biz boya bu masalani siyosiy, ijtimoiy aspektiga kelib to'xtagan edik. Ya'ni bugungi musulmonlarga nima foyda bor u va bu sunnatni qisman yoki to'liq inkor qilishning bugungi musulmonlarga nima zarari bor? Abror aka, marhamat, qisqagina shu savolga javob bersangiz. Bu, ya'ni Kamoliddin yo'ldosh birodarimizni aytayotgan g'oyalari, ya'ni aqlni ustun qo'yib, Qur'ondagi ma'noga qarab ketishlikni yoki hadislardan Qur'onga o'z aqllariga ko'ra muvofiqini olishlikni, da'vo qilishlikni jamiyat uchun bir necha zarar tomonlari bor. Birinchi siyosiy ijtimoiy zarar. Siyosiy ijtimoiy zarar deganda o'sha radikal guruhlarni ham ro'yobga chiqishligini oldini olib bo'lmay qoladi. Agar Kamoliddin akani qo'ygan uslubi bilan odamlarga qo'yib qo'ysa. Kamoliddin aka radikallarga qarshi holatdagi fikrlarni to'plab "Men shu fikrlarga mana shu aql bilan keldim" desa, radikal guruhlar xuddi shu uslub bilan "Men Qur'ondagi o'ldiring mushriklarni, Allohning hukmidan boshqasini hukm qilganlar kofir" degan oyatlar bilan odam o'ldiryapman deydi va bu erkinlikni oldini olib bo'lmaydi. Mana shu siyosiy ijtimoiy zararlardan bittasi. Endi ilmiy zararlari, men qisqa to'xtalishning lozim topaman o'zimga. Ilmiy usuliy zararlar bor. Bunda ilmiy usuliy zarar deganimizda tarix butun boshli islomiy tarixni ustidan qora chiziq tortishlikka to'g'ri kelib qoladi Kamoliddin akani takliflariga binoan. Chunki Qur'oni Karim bizgacha yetib kelgan asoslari Alloh saqlayman degan gapini yerdagi sababchilari aynan hadislarni bizga yetkazgan ulamolar, sahobalar, ularning shogirdlari bo'lgan. To Buxoriygacha kelib tadvin qilingan hadislar Qori Ibn Kasir kabi mashhur Abdulloh ibn Kasir Dariy al-Makki, Abdulloh ibn Amr, Asim ibn Abi Nujud kabi mashhur qurro imomlarimiz bor. Ularigacha ham Qur'on qiroatlari xuddi shu hadis uslubini kuchaytirilgan shaklda yetkazib kelishgan. Ular barcha qiroatlarni bir tadvin qilib yozishgan. Imom Shotibiyni o'sha tadvinlari bor, keyin Jazariyni qisqartirgan muxtasarlari bor. Imom Doniydan boshlangan mashhur ulamolarning qiroat jamlamalari bor. Ular ham 3 asr, 4 asr keyingi avlodlar bo'lishlariga qaramasdan qiroatlarni xuddi shu oldingi sahobalar, ularning shogirdlari, tobiinlar qo'ygan uslub bilan bizgacha olib kelishdi. Mana shu uslublarni agar sunnatni inkor qilib, aqlimizga ko'ra mana sunnat bo'lmaydi, chunki buni qattan biladi Imom Buxoriy ko'chaga chiqib olma tergandak terib olgan degan masxaromiz gaplarni gapirayotgan odamlarga qarshi Qur'onni ham xuddi shunday qilib olgan bo'lsa-chi deb bahriy guruhlar, ilmoniy guruhlar yoki man hali Kamoliddin aka bergan savolga ko'ra Kamoliddin akaga o'xshagan fikrlarga yo'l berishlik uchun, shundan foydalanishlik uchun pisib poylab turgan makkar siyosatchilar bu gaplarni ham gapirishi mumkin va gapiryapti. Biz bularga uchragan paytimizda shu javoblarni berishimiz uchun biz albatta hadislarni bunaqangi kriteriy bilan inkor qilishligimiz to'g'ri bo'lmaydi. Bu ilmiy uslubiy zararlar. Endi axloqiy zararlar kelib chiqadi. Qur'oni Karimda Alloh taolo mazkur ichimliklarni meni Qur'on saqlanmagan, shundaymi? Qorilar hadisni saqlab, Qur'onni saqlab bergan. Shundaymi? Yo, aytdim-ku men, Qur'on
xuddi hadislarni uslubi kabi saqlangan, saqlashlikni Alloh taolo o'z zimmasiga olgan va buni bandalariga topshirgan. Ya'ni bandalar qilgan uni. Alloh taolo saqladi degani bir kitob holatida osmondan tushmagan Qur'on. Insonlarning hayotiga tushgan, insonlar o'zaro oralarida dastlab yoddan ko'tarib yurishgan, keyin yozishga ehtiyoj tushgan, keyin kitob qilingan, keyin rivoyatlar mana bugunga qadar qilinayotgan asl rivoyatlar og'zaki tarzda keladi. Qur'onni rivoyatini Kamoliddin akaga o'xshagan guruhlardan ko'p gaplashganman. Ko'pchiliklari o'ylaydiki, Qur'on faqat shu kitobni o'zidagi Qur'on shu Qur'on deb o'ylashadi. Aslida kitobdagi Qur'on bu Qur'onni kitobdagi ko'rinishi, kitobdagi bizga yetkazib kelingani. Asli Qur'on qalbdan qalbga yetib keladi. Hozir yer yuzidagi barcha Qur'on kitoblarini olib, yoqib, yo'q qilib yuborsa, bir kunda bu ummat Qur'onini qaytadan tiklab qo'ya oladi. Ya'ni Qur'onni asli qiroat lafzdan lafzga, qalbdan qalbga, ustoz oldida og'izni og'iz olish bilan Qur'on hisoblanadi. U matnlardagi Qur'onlar o'zingizga zid kelyapsiz. Agar qalbdan qalbga o'tsa, hammasini yo'qorsa ham yo'qolmasligi aniq ekan, demakki, bu hadislarni oqlash uchun bu hech qanday dalil bo'lmaydi, birodar. Kamoliddin aka, sizni demakki degandan keyingi xulosalaringiz sizga tegishli. Buni ummat xulosalarini qabul qilmaydi. Ya'ni ummat buni qabul qilmaydi bu gaplaringizni. Endi axloqiy zararlar bor. Deb gapirishan sizga vakolatingiz yo'q. Siz o'zingiz haqingizda aytishingiz mumkin. Ummatga qo'yatiring. Ya, o'sha ummatga gapini gapiryapman, ya'ni men o'zimdan to'qib gapirayotganim yo'q. Ulamolarning gaplarini. Axloqiy zararlar yuzaga keladi. Kamoliddin aka qo'ygan, Kamoliddin akaga o'xshagan odamlar qo'ygan sabablar orqali agar Qur'onni tushunishlik bo'lsa, axloqiy zararlar yuzaga chiqadi. Bu axloqiy zararlarni ko'rib turibsiz. Ulamolarni haqorat qilish, boshqa narsalar bor. Undan tashqari mast qiluvchi ichimliklarni harom ekanligini Qur'oni Karimdan shu hadislar orqali, sababi nuzul orqali, oldin qaysi oyat tushgan, keyin qaysi tushganligini isbotlash orqali isbotlaydi. Agar shu sababi nuzulni teskarisiga aytsangiz, Qur'oni Karim xamir mast qiluvchi moddalarni ichishni madaniyatini o'rgatgan bo'lib chiqib qoladi. Ya'ni harom qilishlik oyatidan boshlab, undan oldingi 3 ta oyatga qarab yursangiz, xuddi oldin ichishlikni harom qilgan, keyin namozga yaqinlashma degan, keyin bu sal yomonroq modda degan, undan keyin uni foydasi bor degan, demak ikkita bo'laveradi degan matnni chiqaradi. Ya'ni Kamoliddin akaga o'xshagan matnlarni tarqatayotganlarning atrofida asosan shu bunaqa narsalardan saqlanmaydigan odamlar, axloqi sal o'rtacharoq odamlar to'planganligi sababi ham shu. Yo'q, axloq masalasiga o'tmasak, Abror aka. Kimlar to'plangan? Ayting-chi qani, men atrofimda. Yo'q, axloq masalasiga o'tmasak. Muammo, axloqiy muammo yo'q. Go'yoki faqat bitta mana shu kelish bilan xavf tug'dirdi. Qancha alkash bor O'zbekistonda hozir? Qancha axloqiy muammo? Yo'q, bu masalaga o'tmasak, mavzudan chiqib ketyapmiz. Amaliy zararlarga kelsak, ya'ni bu orqali, bu ish orqali orqada katta siyosat yotadi. Men buni Yevropa deb bitta davlat aytmasak-da, xullas islomga zarba berishlik uchun doim Yevropada qaysi davlat? Islomga zarba berishlik uchun mana shu IShIDga o'xshagan radikal guruhlarni tayyorlashlik uchun moliyalashtiradigan guruhlar bunaqangi g'oyalarni musulmon xalqlari orasida urchishligini xohlaydi. Bu bilan islom tarixini o'chirish. Birinchi o'rinda mana payg'ambar alayhissalomning sunnatlariga shubha uyg'otilsa, demakki payg'ambarni bu o'rinda so'zini maydondan tushirish kerak degan g'oya yotadi buni tagida zimda. Keyingi o'rinda mazhablar qanaqa bid'at deyishlik bilan barcha ulamolarni maydondan tushirish kerak. Endi nima qilamiz desa, endi Qur'on oldimizda turibdi va o'sha Kamoliddin akaga o'xshagan tashabbuskor insonlarni topamiz va bular orqali biz islomni o'zimiz yangitdan o'rgatamiz deydi. Va bu juda ham qulay usul. Bu oldindan boshqa yurtlarda qilingan, xususan Turkiyada juda katta urinishi bilan mana Oydinlik proyekti deydi. Buni bir o'rganib ko'rsangiz, o'tta chiqadi. Ziyolilar proyekti deyiladi, o'shunaqangi proyektlar va boshqa. Mana shu nazariyalar bilan yana ko'p savollar bor. Kim bizning orqamizda? Qaysi davlatga? Abror aka, odamlar qaytsin deb. Endi Kamoliddin aka savol bersalar, endi savollarga men konkret o'zlarga javob beraman. Xuddi shunday. Abror aka, Kamoliddin aka. Abror aka, Kamoliddin aka, sizlardan qattiq iltimos. Ya'ni shu konspiratsion nima deydi? Nazariyalarga o'tib ketmasak va shu yerda to'xtatsak-da oxirgi imkoniyat ikkita tomon bir-biriga bitta-bittadan savol bersa javobga 3 minut vaqt ajratamiz. Demak, marhamat Kamoliddin aka, siz aytgan masalaga kelib to'xtadi. Bitta savolingizni, faqat bitta savolingizni Abror akaga bering va Abror aka o'sha o'zi xohlagan bitta savolni Kamoliddin akaga bersinlar. Shu bilan bugungi bahsimizni yopamiz. Marhamat Kamoliddin aka. Men savolim shu. O'zbekistonda nohaq qamalgan musulmonlar bormi, yo'qmi? Bor bo'lsa, sizlar bir musulmonlar sifatida ularni yordami uchun nima qilyapsizlar? Marhamat Abror aka.
Xo'p, O'zbekistonda ham va boshqa mamlakatlarda ham nohaq qamalgan musulmonlar yoki g'oyib musulmonlar bo'lgan, hozir ham bor. Bundan keyin ham bo'lish bo'lmasligi hech kim kafolat bermaydi. Chunki har qanday siyosiy ya'ni sistema, siyosiy nizom mutlaq adolatga amal qila olmasligini o'zi tan oladi va qaysi o'rinlarda tuhmat orqali, qaysi o'rinlarda shaxslarni mansabiga loqaydligi sababli to'g'ri shunaqangi jazolar bo'lishi mumkin. Bu degani ya'ni burjaga qarab ko'rpaga o't qo'y degani emas, lekin haqiqatda biz O'zbekistonga kelib, potlashlar uyushtirishlar, ulamolarni ro'yxatini tuzib o'ldirishga harakat qilishlar va hozirgi kunda ham tahdidlar mana IShIDda asosan o'zbek tilida O'zbekistonga borib kalla olamiz, ariqlarda qon oqizamiz degan radikal guruhlarga qarshi qattiq siyosiy choralar ko'rilishligi bu siyosiy tomondan to'g'ri va to'g'ri tanlangan hadaf deb bilaman. Endi Qur'on Karimda Alloh subhanahu taolo Yusuf alayhissalomni qamalib qolganligini aytadi. U kishi nohaq qamalgan edi, lekin o'sha nohaq qamalgan bo'lsa ham bu o'sha qamoqda yotgan nohaq qamalib qolishi mumkin bo'lgan musulmonlarga o'rnak sifatida Qur'onni tilovat qilinadi. Yusufning madrasasi deb aytiladi qamoqxonalarda. Shuning uchun bunaqangi narsalar bilan nimadir chiqarishlikka imkoniyat yo'q. Albatta zulmga qarshimiz. Zulm albatta uzoqqa bormaydi. Alloh subhanahu va taolo zulm deganda faqat O'zbekistonda aytmagan. Turkiyada ham bor zulm, Suriyada ham bor zulm, Shvetsiyada o'tirganlarning atrofida zulm, Amerikada qochib yurganlarning atrofida zulm. Bunaqangi zulmlarni ta'riflashimiz uchun biz nisbatan olishimiz kerak. Qayerda qanchalik zulm bor? 1.5 million musulmonni o'ldirgan Amerikada zulm yo'qmi? Bugungi Iroqdagi o'yinlarni qilayotgan odamlarda zulm yo'qmi? Nafaqat o'zbek zabondan deb o'zini millatini, yurtini, musulmonlarni hadafga qo'yib, ularni shu zulmga xizmat qilyapti degan tuhmatlarni qilishdan menimcha madaniy saviya insonni to'sishligi kerak. Agar menimcha shu javob sizning savolingizga shu javobim mana. Abror aka marhamat, savolingiz bormi Kamoliddin aka? Oxirgi savolingiz marhamat. Endi meni savolim biz o'zi maqsad ilmiy ma'noda teologiya bo'yicha gaplashmoqchi edik. Shuning uchun dinni bu kishi aytayotgan mantiq bo'yicha bir dona savol beraman xolos. Shunga mayli ilmiy tomondan javob bersinlar. Qur'oni Karimda faqat Qur'oni Karimdan biz mantiq sifatida o'z aqlimizga ko'ra javob oladigan bo'lsak, bir inson o'z nabirasi bilan uylanishi harom ekanligini qaysi oyat bilan isbotlab bera olasiz? Marhamat Kamoliddin aka 3 minut. Javob juda ham oddiy. Bunday voqea na payg'ambarimiz alayhissalom davrida, na boshqa zamonlarda, na boshqa bir qavmlarda urf odat bo'lmagan. Inson o'z nevarasiga bilan uylanishi yoki turmushga chiqishi yo'q narsa. Va bundan tashqari sog'lom insonning fitrati qabul qilmaydi buni. Agar shunday voqea bo'lganda edi, oyat kelar edi. Yoki bo'lmasa, hatto shu sizni asos olgan hadislaringizda kelardi. Falon kishi o'z nevarasiga uylanuvdi, payg'ambarimiz alayhissalom borib uni man qildi yoki ruxsat berdi yoki ruxsat bermadi va hokazo bu mavzu ko'tarilardi. Bunday mavzu ko'tarilgan hadis bor, hadislar bor payg'ambar alayhissalom. Abror aka, Kamoliddin aka javob berasin. Shu noto'g'ri joyga ketyaptimi, sen ketyapsan. Yo'q, hadislarda bor. Xuddi shunga o'xshab, inson masalan o'z kechirasiz, chiqindilarini yeyish, yemaslik haqida ham masalan oyatda ham, hadisda hadislarda bor darvoqa. Tuyani siydigini ichib shifo bo'lish degan. Mana qancha odam hajga borib, Turkiyadan ichib kasal bo'lib, reanimatsiyaga tushib yurishibdi. Ya'ni bu hayotni alifbedan bu mana bu erkak, mana bu ayol bunga uylansa bo'ladi, bo'lmasa bo'lmaydi va hokazo bunlar emas. Insonlarni hayotda duch kelayotgan real muammolariga yechim bo'lib kelgan. Bu oyat kelmasdanoq insonlar o'z fitrati bilan, sog'lom aqli bilan, yana siz aqlga qarshisiz-da, mayli men aqlimni foydalanib bu kalimani ishlataman. Insonlar o'z sog'lom aqli bilan mana shu hayot tarzini davom ettirib kelgan. Qanchalik buzuqchilik avj olgan bo'lsin, qanchalik fahshizino uchiga chiqqan bo'lsin, hatto Makka davrida ham bu narsa shoyi bo'lmagan. Va bugun ham shunday. Odamlar ichkilikka berilishi mumkin, buzuqchilik, fahshu zinaga berilishi mumkin, ammo o'z nevarasi bilan nikohlanish degan muammo o'rtaga chiqqan emas bugungacha. Mening javobim shu.
Rahmat Kamoldin aka, rahmat Abror aka. Bu o'sha odatdagi bahslarimizdan yana biri bo'ldi. Ya'ni tomonlar o'z fikrlarini, o'z dalillarini ilgari surdilar va javoblarni oldik. Tabii bugungi bahsdan maqsad faqatgina fikr almashishdi va bu masalani ko'tarish edi. Va bu masalani ko'tarishimizdan asosiy maqsad bugungi ijtimoiy siyosiy hayot bilan bevosita O'zbekistonda istiqomat qilayotgan musulmonlar, dunyoda yurgan o'zbek musulmonlari hayoti bilan bog'liq jihati edi. Ya'ni siyosiy jihati bor edi bu masalani bir tarafdan, ikkinchi tarafdan o'sha radikallashuv masalasi va bu masalada tomonlarni bir-biriga ilgari surayotgan ayblovlar edi. Demak, bu mavzuda kelgusida yana balki suhbatlasharmiz. Bu albatta bu bahs ahli ilmlar o'rtasida davom etib kelayotgan bahslardan biri. Sizlarga esa vaqt ajratib, shu bugungi bahsda ishtirok etganingiz uchun katta rahmat. Hammangizga minnatdorchiligimizni bildirib qolamiz. Sizga ham rahmat, Kamoldan aka, sizga ham rahmat, Muhiddin aka, rahmat sizga ham. Rahmat, sog' bo'linglar. Katta rahmat. Katta rahmat, sog' bo'linglar. Salomat bo'linglar.